Bo'rining jag'lari qattiq yopildi. Qo'y umidsiz ko'zlari bilan do'stlari yashiringan o'tloqqa qaradi. O'tloq qimirlamadi. Ho'kiz o'tkir tishlarini ko'rib, indamay ortga qaytdi. Ot qon hidini sezib, soyada nafasini yutib oldi. To'ng'iz tumshug'ini loyga tiqib, ovoz bermaslikka qaror qildi. U endi o'ldi deganda yon tomondan qora bir soya bo'riga borib urildi. Bu it edi, na ogohlantirmadi, na gaplashmadi. Tishlarini bo'rining burniga botirdi. Bo'ri jon talvasasida tipirlar, tirnoqlari itning yonlarini qattiq tirnardi. It qonadi, titraydi, ammo baribir qo'yib yubormaydi. Birozdan keyin bo'ri uvilladi. Qonagan itni siltab uzoqlashdi. Sukunat buzildi. Ho'kiz oldinga qadam tashlab, men bo'lganimda bir tepishim bilan bo'ridan asar ham qolmasdi. Ot xo'rsindi. Bir tepganimda bosh suyagi sinardi. To'ng'iz lapanglab keldi. Ustiga dumalab o'tganimda bir zumda yapaloq bo'lardi. Hatto quyon ham gapga qo'shildi. Men yordam so'rashga boray deb turgandim. Bu yerda eng tez yuguradigani menman. Keyin ular soatlab o'zaro qilmagan qahramonliklar haqida bahslashdi. Qo'yni qutqargan it esa bir tomonda o'ralib, yaralarini yalab jim yotardi. Qo'yni o'lim yoqasiga bo'ri emas, qarab turganlarini do'st deb bilgani olib bordi. Asl do'stlik qadahlar va kulgular ustida qurilmaydi. U hayot qil ustida turgan og'ir paytda sinaladi. Atrofingdagi odamlarni saralashing shart emas, hayot o'zi saralaydi. Bitta og'ir sinov kifoya, kim qoladi, kim ketadi, hammasi bilinadi. Puling tugaganda yordam beradigan, yiqilganingda yoningda turadigan, og'ir paytda ham seni yolg'iz qoldirmaydigan odamlar. Qolganlari bosh irg'ab qo'yadigan tanishlar bundan ortiq emas.